Hali uncha munchasini дух i yetmaydigan Haval H9 ga ideal qilib 4-shpakelni propan установка berdik. Qanaqa jihozlar bilan qo'yilgani va qanaqa balon qo'yilgani qiziq bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'ring. Vem fuder, vem fuder, vem fuder. Oxirigacha ko'ring. Buni motori GDI bo'lgani uchun bunga idealni yurib berish uchun Alex Idea blogidan foydalanganmiz. Farsunkasiga keladigan bo'lsak, Barracuda Polsha farsunka bilan установка qilib berganmiz. Reaktorga keladigan bo'lsak, R02 DP reaktorlar bilan установка qilib berganmiz. Polsha brendiga tegishli. Bu mashinaga bemalol ot kuchiga yetkazib berish uchun qo'yiladi. Hid chiqarmaslik uchun vagon shlanka hamda termotrubka bilan установка qilib berdik. Ko'rib turganlaringdek, buning gavdasi bahaybat. Bunga ideal qilib 73 talik balonni joylab berdik. Turish holatiga baho berishingiz mumkin. Sizda ham shunaqa bahaybat mashina bo'lsa, benzin расход bilan o'ylanib yurgan bo'lsangiz, sizga ham ideal qilib propan установка xizmatimizni taklif etamiz. Metan, propan bo'yicha xizmatlar bo'lsa, pastda nomerlarga bemalol aloqaga chiqib kelishlari mumkin.